Demak, hozir sizlar bilan ikkinchi qismini ko'rib chiqamiz. Finitivli padejning ga degan qo'shimcha misolida. Ya'ni bu ham asosan jonsiz narsalarga nisbatan ishlatilgan holatda ko'rib chiqamiz sizlar bilan aytishimiz mumkin. Masalan, telefonga 100 rubl tashla yoki stolga qara, devorga qara, yoki daftarga qara, doskaga qara deb. Buni ga qo'shimchasi bor. O'sha qo'shimchani qanday ishlatilishini hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bu holat ham finitivli padejga kirgani uchun qoidamiz oddiy. Mushkurotga hech nima qo'shmaymiz, jenskurotga u yoki yu qo'shimchasini qo'shamiz. Mana hozir har doimgidek sizlar bilan mushkurotga so'zlar olib, mana shu ga qo'shimchani qanday ishlatilishini ko'rib chiqamiz. Lekin nimadir farqi borki, bu n qo'shimchasidan. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsalaringiz, bizda ga qo'shimchasida ham, n qo'shimchasida ham jadval bir xil edi. Masalan, uchun telefon degan so'zda telefonni demoqchi bo'lsam ham, telefonga demoqchi bo'lsam ham, telefon telefonligicha qolardi. To'g'rimi? Lekin bu yerda endi bitta o'ziga xoslik bor. Ga degan qo'shimchani ishlatayotganimizda, masalan, telefonga, stolga, doskaga, Rossiyaga, O'zbekistonga deganda, o'sha ga qo'shimchasini ishlatishimizdan oldin v yoki na qo'shimchasini birontasini ishlatishimiz kerak. Mana shu qo'shimchalar obязательно ishlatilishi kerak. Mana shu qo'shimchalardan keyingina masalan mushkurotda so'zni qo'yamiz va hech nima qo'shmaymiz. Shunda bizda ga degan ma'no kelib chiqadi. Ya'ni qaytaraman. Mana bu v yoki na degan qo'shimchani ishlatishimiz kerak, qachonki ga demoqchi bo'lsak. Masalan, men aytmoqchiman, telefonga demoqchi bo'lsam, v telefon yoki na telefon deyman. Qachon ishlatamiz v ni, qachon ishlatamiz na ni? Hozir mana qisqacha tushuncha berib ketaman bu haqida ham sizlarga. Bu haqida alohida rolik qilishga ham harakat qilaman. Qachon v ishlatilishi kerak, qaysi holatlarda na ishlatilishi kerak. Lekin men asosiy hozir 70-80% holatlarda ishlatiladigan joyni ozroq tushuntirib ketishga harakat qilaman hozirgi darsimizda. Demak, v qo'shimchasi asosan ikki xil holatda ishlatiladi. Birinchi holati qachon biron narsa usti yopiq deyman, usti yopiq narsalarga. Yana ishlatiladi shahar va davlat nomlariga. Birinchisi usti yopiq narsalar deganda nimani nazarda tutayapman? Masalan, uy. Ha, usti yopiqmi? Yopiq. Maktabning kirishasi bormi? Yopiqmi? Yopiq. Universitet, institut, bularning ham e'tibor bersangiz, hammasi usti yopiq. De xolodilnik, bularning usti yopiq narsalar bo'lsa, yoki biror narsaning ichida deb tushuntiriladi maktab darslarida. U narsalarga v ishlatamiz. Masalan, universitetga bo'lsa v universitet. Maktabga bo'lsa v shkolu. Demak, barcha usti yopiq narsalarga v ishlatishga harakat qilamiz. Hatto bu gap 100% hamma joyda ishlatilmaydi, ba'zan na ham tushib qoladi. Bu holatlarga juda strogiy qarash shart emas, no 70-80% holatlarda asosan v mana shu usti yopiq narsalarga ishlatiladi. Masalan, stadionni ko'z oldingizga keltiring. Stadionning uch usti ochiq. Demak, bu yerga v emas, na ishlatilishi kerak. Lekin maktabni ko'z oldingizga keltirsangiz, maktabni usti yopiq bo'ladi obязательно. Demak, bu yerga v ishlatilishi kerak. Endi shahar va davlat nomlariga keladigan bo'lsak, 99% davlat, shahar va davlat nomlariga v ishlatamiz. Masalan, O'zbekiston bo'ladigan bo'lsa, v O'zbekiston, masalan, ya poyedu v O'zbekiston, ya poyedu v Rossiyu, ya da shahar nomlari bo'lsa ham, ya yedu v Toshkent, ya yedu v Samarkand, ya yedu v Piter, ya yedu v Moskvu. Muhimi shahar va davlat nomlariga oldiga v ishlatishga harakat qiling. Na qo'shimchasi endi qachon ishlatiladi? Na qo'shimchasi ham ikki xil holatda ishlatiladi bizda. Birinchi holatlari usti ochiq narsalarga, ikkinchi holatlari мероприятия deb yozaman, tadbirlarga. Tadbirlarga ishlatiladi. Masalan, birinchisi usti ochiq narsalar deganda ko'cha, ulitsa, usti ochiq tabiiy, stadion, usti ochiq, ostanovka. Ko'p xil holatlarda, 90% holatlarda usti ochiq. Bunday holatlarga na ishlatishimiz kerak. Вот на улицу, на стадион, на остановку. Yana keyin ayrim narsalar bo'ladi, masalan, vokzal, pochta degan. Hozir usti ochiq, yopiq bo'lsa ham pochtalarning, vokzallarning, lekin tarixi shunday qolib ketgan, bularga na ishlatamiz. Я иду на почту, я иду на вокзал deb. Keyin tadbirlar deganda nimani nazarda tutayapman? Ayrim narsalar bor, umuman binoni ko'z oldingizga keltirmaydi. Masalan, работа degan so'z ko'chada ham bo'lishi mumkin, uyda ham bo'lishi mumkin yoki ekzamen degan so'z ham ko'chada bo'lishi mumkin.
biron-bir universitetda yoki mashina haydashga ekzamen topshirishingiz mumkin. Bular ekzamen degan so'z ko'z oldingizga binoni keltirmaydi. Lekin dom degan so'z ko'z oldingizga binoni keltiradi. Bu yerda aytishimiz mumkin ichida yoki ustida deb. Lekin qachon shuna tadbirlarni ko'z oldimizga keltirsak, masalan, hozirgidek ekzamen, zachyot, qanday sabraniya, undagan holatlarda majlislar bo'ladigan bo'lsa, u yerga na ishlatamiz har doim, работа bo'ladigan bo'lsa. Иду на работу. На. Иду на экзамен. Иду на зачёт. Демак, мына тадбирлар бўладиган бўлса, яъни бинони кўз олдимизга келтира олмасак, ундай ҳолатларда на ишлатамиз. Демак, бу ҳам мана шу 70-80% ҳолатларда шундай. Агар кўз олдингизга бинони келтира олмасангиз, ундан на ишлатишга ҳаракат қилинг. Кейин айрим нарсалар бор, в ичида ёки устидагини кўрсатиб беради. Мисолчи, холодильник тасаввур қилинг. Мен айтчим мумкин сизга поставь, мисалан, ручканы холодильникка қой деб. Поставь ручку в холодильник деши мумкин. Агар в холодильник десам, сиз холодильникни очиб ичига қўйишингиз керак. Агар на холодильник десам, холодильникни очиб устига қўйишингиз керак. Или ручка ҳам ҳозир на руки. Мана бундай ичига олсам в руки бўлади. Агар усти очиқ ҳолатда турса на. Усти ёпиқ ҳолатда турса в. Хўш, сумкага ҳам, сумкага ҳам айтчим мумкин устига қўй, ичига қўй деб. На сумке или в сумке. Демак, ҳозирча асосий тушунчани олишга ҳаракат қилинг на билан в ҳақида. Кейинги дарсларимизда, чунки бу на билан в қўшимчаси сизга алоҳида яхшилаб тушунтирилади баробар. Демак, ҳозир асосий тушунчани олдик, чунки винительный падеж тушунишингиз учун сизга в билан на қўшимчаси керак бўлади. Мана олиб кўрамиз, ҳозир биром-бир сўзларда кўп ишлатиладиган ҳақ. Mana hozir sizlar bilan mana shu 5ta so'z misolda ko'rib chiqamiz. Mana hammasini usti yopiq v qo'shimchalarga to'g'ri keladi. Qanday bo'ladi men ga deb ishlatmoqchi bo'lsam? Masalan, men hozir aytmoqchiman Peterga boryapman deb, va? Ya yedu v Peter. Ya yedu v Uzbekistan. Или postav v холодильник, или положи в холодильник. Ya idu v universitet. Ya idu v magazin. Deyarli mana bu 4ta anonsiga idu degan so'zni ishlatib aytsak bo'ladi. Misol uchun ya yedu v Peter, ya yedu v Uzbekistan, ya yedu v universitet, ya yedu v magazin. Men ko'rib turganingizdek, bu yerda hech qaysiga qo'shimcha qo'shilmadi. Qanday bo'lsa, shundayligicha qoldi. Hamma qo'shimchalar, demak, faqat oldiga v yoki nani qo'shib bilishimiz kerak bo'ldi. Misol uchun hozir endi ga na qo'shimchasini ishlatib yozib beraman yana 5ta so'z. Mana hozir yana shunday mushkul rotni qarab chiqamiz. Yana shu mushkul rotdagi so'zlar faqat endi ayrim so'zlarga na ishlatiladi boshiga. Misol uchun ekzamen, urok, vokzal, patent, pasport degan so'zlarga asosan na ishlatishga harakat qilamiz. Mana aytib ko'ramiz, ya idu na ekzamen, men ekzamenga boryapman. Hech qanday qo'shimcha olgan yo'q. Ekzamen, ekzamenlikcha qolaydi. Ya idu na ekzamen. Мен дарсга боряпман. Я иду на урок. Урокам, урокдагича қолиб, ҳеч қандай қўшимча олмаяпти. Мен вокзалга боряпман. Я иду на вокзал. Вокзалам вокзалдагича қолди. Или патентга қараб бўлсан, смотри на патент. Паспортга қараб бўлсам, смотри на паспорт. Бу ерда ҳеч нима ўзгармайди. Қандай бўлса, шундайликча қолаверади. Ну, смотри деган сўзда ҳаммасида ҳам ишлатиб қарашимиз мумкин. Экзаменга қара, смотри на экзамен, телевизорга қара, смотри на телевизор. Телефонга қара, смотри на телефон, паспортга қара, смотри на паспорт, столга қара, смотри на стол, диванга қара, смотри на диван, полга қара, смотри на пол, потолокка қара, смотри на потолок. Мана көрген екен, а ойнага қара, смотри на окно. Сөз қандай болса, шундайлыгыча қалады, мужской роддағы сөздерге ғой, средний роддағы сөздерге ғой. Еш қандай қосымша қосмаймыз. Тоғры сіздерде көпшілікте болады, одатый халы башыда в қояйын, на қояйын деп чаркаш. Bu uncha prinsipialni emas. Uncha katta xato hisoblanmaydi boshidagi v yoki na'ning joyini almashtirib qo'yish. Uncha katta xato hisoblanmaydi. Rus tilini mana shu 60-70% biladigan odam ham bu yer joyida xato qilsa aniq. Uncha katta xato hisoblanmaydi boshlang'ichlar uchun na yoki v ning joyini olib chalkashtirib qo'yish. Daje siz boshida aytgan shahar davlatlarga v ni ishlatib, qolgan joylarga na ni ishlatib tursangiz ham bu ishni o'zi ham bir katta yutuq o'zi. Chunki hozir bizda asosiy maqsad v bilan na'ni qayerga ishlatilishi emas, asosan mana bu oxirga hech qanday qo'shimcha qo'shilmasligini bilishda, mana. Padejlardan o'tadigan maqsadimiz shu. Muhimi, xo'p, boshiga na deng, xo'p, v deng, muhimi oxirga qo'shimcha qo'shib qo'ymang mushkul rotda.
qo'shimcha qo'shilmasin mushkurotda. Xo'p, V ekzamin deb qo'ying mayli, lekin oxiriga ekzamino, ekzamina deb aytsangiz, ma'no o'zgarib ketadi совсем. Tushunmaydigan darajada. Lekin oldiga V yoki N ishlatsangiz, odam baribir to'g'ri tushunadi sizni. Lekin oxirida qo'shimcha ma'noni o'zgartirib yuboradi. Shuning uchun iloji boricha harakat qilamiz oxiridagi qo'shimchani o'zgartirmaslikka. Boshidagi xo'p mayli. Bizlar hali sizlar bilan qanday desa bo'ladi, boshlang'ich etapda turibmiz, hali bu yerlar uncha katta ahamiyatga ega bo'lmagan uchun V bilan N. Shunchaki bir sizlarga yuzaki aytib ketdim xolos. Hali bu mavzuga 20-chi darslardan keyin alohida to'xtalamiz, qayerda V, qayerga N degan joylarga. Hozircha siz e'tiboringizda asosan mana bu mushkurotdagi so'zlarning oxiriga hech qanday qo'shimcha qo'shmaslikni tushuning. Shuningdek, boshiga yoki N yoki V qo'shimchasini ishlatish kerakligini albatta eslang. Shunchaki ya idu ekzamin emas, ya idu na ekzamin. Ila hatto bu V deb xayolingizga kelgan na yoki V ni qo'shib aytishga harakat qiling. Agar to'g'ri ishlatsangiz, yana ham yaxshi bo'lardi. Endi hozir mana shuni sizlar bilan Zhenskiy rod misolida ko'rib chiqamiz. Mana hozir sizlar bilan xuddi mana shu ga qo'shimchasini Zhenskiy rod misolida ko'rib chiqamiz. Bu yerda ham xuddi shunday qoida oddiy, qanday bo'lsa shundaylikcha turibdi. Ya'ni jadvalimizga qaraymiz. Bular hammasi qaysi roddagi so'z? Rossiya, Moskva, robota, diskoteka, kvartira oxiri mana a yoki ya bilan tugayotgan so'zlar Zhenskiy roddagi so'z hisoblanadi. Mana qaraymiz, Zhenskiy roddagi so'zlarimiz oxiriga u yoki yu qo'shimchasini olayapti. Demak, u qo'shimchasini qo'shamiz qachon so'zning oxiri a bilan tugasa. Yu qo'shimchasini qo'shamiz qachon so'zning oxiri ya bilan tugasa. Hozir amaliyotda ishlatib ko'ramiz. Misol uchun boshiga qo'yib ko'ramiz har doim v yoki na. Men aytaman. Ya yedu v Rossiyu. Ya yedu v Moskvu. Ya yedu na robotu. Я еду на дискотеку. Я еду в квартиру. Demak, ko'rib turganimizdek, oxiridagi qo'shimchalar agar a bo'lsa, u o'zgaradi. Еду в Россию на работу, в Москву на дискотеку, на квартиру, на остановку. Demak, hozir sizlar bilan o'tilgan mana shu ga mavzumizni patternlar uslubi asosida tekshirib ko'ramiz. Endi bu yerda to'liq pattern metodi har doimgidek olmayapmiz. O'zi aslida V ni alohida olish kerak edi, N ni alohida olish kerak edi. No, hozircha doskamiz imkoniyati berayotgan so'zlar 10 tan tashkil qilib sal chalkashtirishimizga to'g'ri kelyapti, lekin bizlar bilan yaxshilab kuzatib borsangiz, o'zingiz sal to'g'irlab, ya'ni qo'shib shug'lansangiz bo'ladi. Hozir endi biz birinchi mana bu qismini ko'rib chiqamiz, ya'ni mushkurotdan boshlaymiz har doimgidek. Mana ga qo'shimchasi ishlatilyapti, stadionga, vokzalga, O'zbekistonga, magazinga, universitetga deb ga qo'shimchasi ham rus tilidagi. Demak, qaraymiz. Stadionga boryapman. Ya idu na stadion. Ya idu na stadion. Ya idu na stadion. Qaytaraman. O'zbekcha tomonini bir marta, ruscha tomonini 3 martadan ovoz chiqarib qaytarishingiz kerak. Vokzalga boryapman. Ya idu na vokzal. Ya idu na vokzal. Ya idu na vokzal. O'zbekistonga boryapman. Ya idu v O'zbekiston, ya idu v O'zbekiston, ya idu v O'zbekiston. Agar mashinada yoki biron bir samolyotmi, vertolyotmi, qisqasi peshqon bormayotgan bo'lsangiz, o'z ko'pchilik holatlarda ye deb ishlatiladi. Ya yedu v O'zbekiston, ya yedu v O'zbekiston, ya yedu v O'zbekiston bo'ladi. Magazinga boryapman. Ya idu v O'zbekiston, ya idu v O'zbekiston, ya idu v O'zbekiston. Universitetga boryapman. Ya idu v universitet, ya idu v universitet, ya idu v universitet. Demak, ko'rdik, mushkul rodga hech qanday qo'shimcha qo'shmadik. Shunchaki boshiga na yoki v qo'shimchalarini qo'shayapmiz, xolos. Endi zhenskiy rodda ko'rib chiqamiz qanday ishlatilayotganini. Ishga boryapman. Я иду на работу, я иду на работу, я иду на работу. Moskvaga boryapman. Я иду в Москву, я иду в Москву, я иду в Москву. Rossiyaga boryapman. Я иду в Россию, я иду в Россию, я иду в Россию. Choyxonaga boryapman. Я иду в чайхану, я иду в чайхану, я иду в чайхану. Kvartiraga boryapman. Я иду в квартиру, я иду в квартиру, я иду в квартиру. Вот. Xuddi mana shunday qilib, o'zingizga kerak bo'lgan 10-15 ta ro'yxat tuzib chiqing sizlar. Masalan, общежитие, квартира, улица, остановка, станция, вокзал, почта. So'zlar ko'p, muhimi o'zingizga kerak bo'lgan so'zlarni xuddi mana shunday yozib chiqib, tartibda bir tomoniga o'zbekchasini, keyin ruschasini yozasiz, ikkinchi tomoniga ruscha tomonini 3 marta ovoz chiqarib qaytarishni unutmang. Biz bilan birga bo'lganingizdan xursandmiz. Ozroq bo'lsa ham N bilan G qo'shimchasi haqida, Venetilni padesh haqida tushuncha berganimizdan
Xursandmiz, biz bilan birga bo'ling, ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik, omad.